Bugungi video darsda ikkilamchi gemostaz haqida gaplashib o'tamiz. Dastlab gemostaz so'ziga ta'rif bersak, gem qon yoki qon ketish ma'nosini bildirsa, staz to'xtash ma'nosini bildiradi. Ya'ni gemostaz bu qon ketganda uni to'xtatishga qaratilgan jarayonlar birlashmasi deb atashimiz mumkin. Gemostaz ikki fazada iborat: birlamchi gemostaz va ikkilamchi gemostaz. Ikkilamchi gemostazni koagulyatsion gemostaz ham deyishimiz mumkin. Birlamchi gemostaz natijasida trombatsitlar tiqin hosil bo'ladi va ikkilamchi gemostaz natijasida mana shu trombatsitlar tiqinini mustahkamlash natijasida fibrin hosil bo'ladi va fibrin iplari unga mustahkamlik baxsh etadi. Ikkilamchi gemostazni aytib o'tganimizdek, koagulyatsion gemostaz ham deymiz va bunda plazmada uchrovchi 15 ta faktorlar ishtirokida boradi va bu faktorlarning proteolitik aktivlanishi bilan borib bir-birini aktivlaydi. Kaskad reaksiya natijasida bir ferment ikkinchi fermentni aktivlaydi va oxirgi bosqichda fibrin iplari hosil bo'ladi. Hosil bo'lgan fibrin iplari birlamchi gemostaz natijasida hosil bo'lgan trombatsitlar tiqinini mustahkamlaydi. Agarda organizmda gemostaz jarayoni bo'lmaganda, ya'ni birlamchi ikkilamchi gemostaz bo'lmaganda, oddiygina bir ukoldan ham organizmimizda juda ko'p qon yo'qotgan bo'lardi. Endi ikkilamchi gemostaz haqida gaplashsak, ikkilamchi gemostazning shakllanishi fibrin hosil bo'lishi bilan boradi dedik. Bu tashqi va ichki yo'l orqali boradi. Ichki yo'l deyishimizga sababi bu faktorlar qon ichida yoki ichkarida joylashganligi sababli ichki faktorlar deymiz. Tashqi faktorlar bu to'qima faktori, ular qondan tashqarida joylashgan va bu ikki faktor bir-biridan mustaqil ravishda rivojlanadi va umumiy yo'lga 10-chi faktorni aktivlaydi va umumiy yo'l orqali kaskad reaksiyaning qolgan qismini aktivlaydi. Endi tashqi yo'l haqida gaplashsak, masalan, qon tomir devori shikastlandi, buning natijasida endoteliy ochilib qoladi va uning ostida joylashgan silliq muskuldan 3-chi faktor, ya'ni to'qima faktor ajraladi. Bu hujayra membranasida joylashgan faktor hisoblanadi, shu sababli to'qima faktor deb ataladi. Qonda 7-chi faktor deb nomlangan ferment mavjud, u qisman aktiv holatda uchraydi va proteolitik aktivlikka ega bo'lib, qolgan fermentlarni katalizlash funksiyasiga ega. Shu sababli buni 7-chi A faktor, ya'ni aktiv faktor deymiz. 7-chi A aktiv faktor to'qima faktori va kalsiy bilan birgalikda kompleks hosil qiladi. Bu kompleksni 7A va to'qima faktor kompleks deb ataymiz. Demak, bu jarayonda to'qima faktor va kalsiy kofaktorlik funksiyasini bajaradi va hosil bo'lgan kompleks 10-chi kompleksni proteolitik aktivlab, uni 10A kompleksga o'tkazadi. 10A kompleksimiz proteolitik aktiv bo'lib, u 5-chi kompleksni 5-chi A kompleksga o'tkazadi. 5-chi A kompleks kalsiy va 10-chi A kompleks yordamida protrombinaza kompleksini hosil qiladi. Protrombinaza protrombindan trombin, ya'ni 2-chi A faktorini hosil qiladi. Birgina protrombinaza kompleksidan 1000 tagacha trombin hosil bo'lishi mumkin. Bu jarayonda hosil bo'lgan trombin bir nechta jarayonlarda ishtirok etadi. Birinchidan, u trombatsitlar yuzasidagi retseptorga birikib, ularni aktivlaydi. Va natijada ulardan pseudopodiyalar hosil bo'lib, ular bir-biriga birikadi, ya'ni ularni agregatsiyasi ta'minlaydi. Ikkinchi, u boshqa kofaktorlarni aktivlaydi. Masalan, trombin ta'sirida 5-chi, 8-chi va 9-chi faktorlar aktivlanish kuzatiladi va 3-chisi fibrinogen, ya'ni trombin ta'sirida fibrinogendan fibrin hosil bo'ladi, ya'ni 1-chi faktordan 1-chi A faktor hosil bo'ladi. Fibrin esa bizda ikkilamchi gemostaz mahsuloti bo'lib, u fibrin ipchalarini hosil qiladi va hosil bo'lgan shu fibrin ipchalari birlamchi gemostaz natijasida hosil bo'lgan tiqinni mustahkamlaydi. 4-chi funksiyasi stabil ferment 13-chi faktorni 13-chi A faktorga o'tkazadi. 13-chi A faktor kalsiy kofaktor yordamida eriydigan fibrindan erimaydigan fibrin hosil qiladi va bu birlamchi gemostaz natijasida hosil bo'lgan trombatsitlar tiqinini mustahkamlaydi. Endi ichki yo'l haqida gaplashsak, ichki yo'l 12-chi faktor boshlaydi, ya'ni kontakt faktori. Bu aktivlangan trombatsit yuzasidagi manfiy zaryadlangan fosfatlarga tegishi natijasida yoki endoteliy zararlanishi natijasida uning ostidagi kollagenga tegishi natijasida aktivlanadi va 12-chi faktor konformatsion o'zgarishga uchrab, 12-chi A faktor aktiv holatga o'tadi. U
kalsiy kofaktorligi yordamida 11-faktorni aktivlaydi. Hosil bo'lgan 11A faktori kalsiy kofaktorligi yordamida 9-faktorni aktivlaydi. Endi hosil bo'lgan kompleks 9A, 8A va kalsiy kompleksi 10-kompleksni aktivlab, uni 10A kompleksiga o'tkazadi. Normal holatda 8-faktor qonda faktor von Willebrandda birikkan holatda uchraydi. Faktor von Willebrandda bu trombotsitlar shikastlanish natijasida yoki endotel shikastlanish natijasida hosil bo'ladi. Ikki koagulyatsion test ahamiyatli hisoblanadi. Biri protrombin vaqti, bu tashqi yo'lni ko'rsatsa va ikkinchisi bu ichki yo'lni ko'rsatuvchi qisman aktivlangan tromboplastin vaqti hisoblanadi. Endi barchasini umumlashtirish uchun oddiygina mnemonika usulidan foydalanamiz. Demak, agent 007 bu 7-faktor. U to'qimaga aksirdi. Demak, bu to'qima faktor. U tashqarida katta tensiyonda. Demak, bu tashqi yo'l va umumiy poyezga mindi. Va umumiy yo'lga o'tdi. Endi bizda fermer bor. Uning qo'lida 12 ta tuxum bor. Bu 12-faktor, ya'ni Hageman faktor. U ichkarida stol tennisi o'ynadi, ya'ni ichki yo'l. Endi uning qo'lidagi bitta tuxum sindi va natijada 11-faktor hosil bo'ldi. Uning oldiga demak 9 ta jonga ega bo'lgan mushuk keldi. U etigi bilan uni urib, uni jonni bittaga kamaytirdi. Demak bu 8-faktor. Va fermer umumiy yo'l, ya'ni poyezga mindi. Demak ular umumiy poyezga mindilar. Poyezda 10 ta joy mavjud. Bulardan 5 tasida pasajirlar bor ekan. Va natijada ko'rib turibmizki, 5 tas bo'sh. Undan 3 tasga keyin yana kelib pasajirlar minishdi. Natijada 2 ta joy bo'sh qoldi. Endi 1 ta joy bo'sh qoldi va bu bo'sh joyga ikkalasidan biri borib o'tirishi kerak. Endi barchasini umumlashtiramiz. Ikkilamchi gemostasi natijasida fibrin iplari hosil bo'ladi va bu hosil bo'lgan fibrin iplari mustahkamlash vazifasini bajaradi. Demak, ichki yo'l haqida boshlasak. Ichki yo'l 12-faktorni aktivlanish natijasida hosil bo'ladi, ya'ni trombotsitlar aktivlanishi yoki kollagenga tegib aktivlanish natijasida 12-faktor aktivlanadi. Keyinchalik 12, 11, 9 va umumiy 10-yo'l aktivlanishi bilan boradi. Va bu yo'ldan keyin 2-faktor hosil bo'ladi. 2-faktor o'z navbatida 1-faktorni aktivlaydi. Bundan tashqari, 2-faktor qolgan kofaktorlarni aktivlashi mumkin. Ular demak 5-chi, 8-chi, 9-chi, 13-chi faktorlar hisoblanadi. Tashqi yo'l 3-faktor, ya'ni to'qima faktordan boshlanadi va u 7-faktorni aktivlaydi. Va shu yo'l orqali 10-faktor aktivlanadi. Endi qondagi 2-chi, 7-chi, 8-chi, 9-chi, 10-chi, 11-chi va 13-chi faktorlar ular kalsiy yordamida aktivlanadi. Siz bilan Buxoro davlat tibbiyot instituti 5-chi kurs talabasi Rahmatov Erkinjon bo'ldi. Kamchiliklar uchun uzr. Keyingi video darslar uchrashguncha xayr. Kanalga obuna bo'lishni unutmang.